أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه، أن تؤمن على أن نؤمن بالأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام. إيماننا تورنچلوك نه بو الله تعالى يباريان إلچلرگه رسولرگه إيمان كيلتيريش. نؤمن أنهم عبيد لا يعبدون رسل لا يكذبون عليهم الصلاة والسلام. إيمان قنداي بولادي پیغمبرلرگه دسه پیغمبرلرگه إيمان شو بولادي كي عبيد لا يكذبون ular عبيد لا يعبدون ular الله تعالى'nı bendleri ve ularga ibadet qilmaymiz. Onlar Allah Teala'nın elçileri, onları da yalanıya çıkarmayınız. Ve annallahu arsalahum. Allah Teala onları da bizge cüre yuvardı. Ve avha ileyhim. Vahiy nazır kıldı. Ve ayedahum bil ayat. Allah onları uzunu, mucizelerini, ayetlerini uzun verdi. Ve annallahu subhanahu teala. حملهم الأمانة أمانة الرسالة وقاموا بهذه الأمانة أتم قيام أدوا الأمانة الله تعالى ularga shunday omonatni berdi, risolat omonatini va payg'ambarlarning hammasi mana shu omonatni o'zlarini ummatlariga yetkazishni to'la to'kis ado qilishdi. Wa nasihu akmal nasih kana min al-anbiya' wa rusul alayhi as-salam. Va eng haqiqiy nasihat, eng xolis nasihat bu payg'ambarlardan bo'lgan edi o'zlarini qavmlariga. Wa ballagu kull ma amarahum Allah subhanahu wa ta'ala bi tabligh, lam yaktumu shay'an. Payg'ambarlar Alloh taolo vahiy qilgan, omonat bergan hamma narsani o'zlarini ummatlariga yetkazdi. Hech narsani yashirib qoldirishmadi. Wa qamu bi kull anwa' al-jihad. Va jihadni hamma turini ado qilishdi. Na'am. Nu'min bi kull al-anbiya' wa rusul alayhim as-salatu was-salam. Demak biz hamma payg'ambarlar va rasullarga iymon keltirishimiz kerak. Wa bi ma'laman Alloh subhanahu wa ta'ala min asma'ihim. Va Alloh taolo bizga ba'zi ismlar haqida ular haqida xabar berdi, mana shularga iymon keltiramiz. Va sifatihim. Ularning sifatlari haqida bizga xabar berdi. Wal ayati allati yadum Alloh subhanahu wa ta'ala biha. Alloh taolo ularga bergan oyatlar, belgilar va mo'jizalarga iymon keltiramiz. Wal akhbar allati ja'at anhum. Va ular haqida kelgan xabarlarga iymon keltiramiz. Wa anna awwal anbiya Adam alayhi as-salatu was-salam. Va nabiylarning birinchisi bizning otamiz Odam alayhissalomdir. Va avval rasul Nuh alayhissalotu vasallam. Va rasullarning birinchisi Nuh alayhissalomdir. Va xatamul anbiya va rasul alayhissalotu vasallam nabiyuna alayhissalotu vasallam. Va nabiylar va rasullarning xotimasi eng oxirgisi bizning rasulimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Kul man idda'a an-nubuwwa aw ar-risala ba'da mawti an-nabiy alayhissalotu vasallam huwa wallahi kafir kufran akbar wa kadhib. Va qaysi bir odam bizning payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomdan keyin iddao qiladigan bo'lsa, nubuvvat yo risolatni Alloh bilan qasamki, u kofirdir, katta kufr qilgan bo'ladi, islomdan chiqqan bo'ladi va u kazzobdir.